Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, aziz o'quvchilar. Bugun mana 2-iyun Sergelidan, mashina bozordan, Cobalt'dan bismillahir rahmanir rahim deb boshladik. Sizlarga sveji yangi tandirdan uzilganday Cobalt'larni ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rib, like bosib, poddershka qilib turasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mashinchani ko'ringlar, mana sizlarga tayyorlardan ko'rsataman. Chixol, polik, hamma narsasi bordan. Mana evakuator poliklar. Mashinchamiz 4-inchi pozitsiya Cobalt 2014-yil. Chexol, polik, 4 magnitofon yangi qo'yganman dedilar. Obshivkalargacha material qilingan. Mashinaga hamma xarajatini qilib qo'ygan ekanlar. Pioner magnitofonlar bilan. Mashina rangi delfin rang. Okean svet. Mana. Holatlari ham tiniq 160 mingta yurgan ekanlar. 4-inchi pakalina propan qo'yilgan ekan mashinaga. Orqada sensor datchik qo'ygan ekanlar, faktronik. Holati yaxshi. 4 ta charmxo yumshoq balon. Juda zo'r probek beradigan 4 ta charmxo balon qo'yilgan. Mashinani holati zo'r. 4-inchi avlod propan qo'yilgan mana mashinaga. Orqasida tabletka, Delcor akkumulyatorlar. Narxini 8500 so'rayman dedilar. Kelishtirib beraman deyaptilar. Sofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynida 15 kg uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishilar erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastavka qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Kraskalari qayer-qayerda aka? Oldi krilo eshik. Orqa eshik. Krilo. Oldi orqalaridan udar yemagan? Umuman yemagan. Udar yemagan. Necha pulga berasiz nasib bo'lsa? Telefon qilsa? Telefon qilsang kelishamiz. Kelishaveramiz. 8:30 dan o'tib berasiz. O'tib beramiz. Telefon nomeringiz? 77-010-63-23. Ana shu nomerga telefon qilasizlar. Menimcha mana o'sha nomer mana shu qog'ozda turibdi. Telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Narx-navolar yoqsa like bosib poddershka qilasizlar. Biz davom etamiz yana. Biz Probeg mexanika 2024-yil Cobalt avtomobil narxiga qiziqqanlar bo'lsa, mana Sergeli bozorida mexanika Cobalt avtomat bez Probeglar anchagina ko'p. Bugungi kunda 2-iyunda mana anchagina ko'p mashinalar. Nima deymiz, bu mashinaning narxi anchagina qulay narxda sizlar uchun 2100 dollarga berib yuboraman deyaptilar. 43 km yurgan, magnitofonlari bor, bez probek, masla, ABS-lari bor, kondisioner, hamma narsasi bor. Mexanika. Mana bu yoqda. 12100 dollar bo'lishi ekan. Mashincha yangi 3 kunlik mashina. Tonirovka orqalari kuydirilgan bo'lib kelgan. 14 balonlarda mexanikani ishqibozlar uchun 12100 dollar bo'lishi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib kelishib olaverasizlar. 24 mashina. ABS, PBS hamma narsasi bor, 2024. Qiziq bo'lsa mana shu nomerga telefon qilasizlar. 12100 bo'lishi aka. Bo'lish narxi 12100 dollar. Mana shu nomerga telefon qilinglar. Srochni sotaman deyaptilar. Qolganlar 12300, 400 ham so'rab turibdi. 2019-yil Cobalt avtomat korpusini ko'rsataman Sergeli bozordan. 4-inchi pakalina metan gazda o'rnatilgan. Mashina holatlari zo'r, 4 ta macheta yumshoq balon. Tonirovka ruxsatnomasi bor dedilar akamiz. Chixol, polik, hamma narsasi bor. Kraskalari qanaqa aka? Top-toza. Kraskasi toza. Necha pul deyapsiz narxini? 10 so'rovni kelishtirib beraman. 908 pul Mercedes-Farala qo'ygansiz. Ha, o'zim uchun minganman. O'zim uchun minganiz. 4 ta balonni. Oldi bilek qurilgan, oldi balon bo'yiga. Ha, so'ngsiz ashtu qilingan. Tarkibi kuymagan. 4 ta balonlari ham yaxshi, chotkali. Mercedes-Benz Farala qo'yilgan. Kelishtirib beraman dedilar narxini. 11 ming dollar. Ha, tarpetkalarni ko'ringlar. Sonsiz ashta borlik bilinib turibdi. Captiva Bradway'lar.
qo'yilgan. Zadni kamerasi ham bor ekan. 11 so'rayman, aka. Kelishtirib beraman. 11000 kami bor, aka? Kami bor, o'tib beraman. Telefon nomeringizni ayting. 99 121 90 00 nomerga telefon qilasizlar, mashincha tayyor. Hamma ish qilingan, xarajati yo'q. Nasibsan. Padavoy ish yo'q. Yo'q. Sharxi ish yo'q. Probegi 115000. 115000. Telefon qilib kelishaverasizlar aka bilan. Telefon. Nomeringizni so'radimi? Nomeringizni aytdingizmi? Mana shu nomerga telefon qilasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Charchamang aka. 2018 euro 4 mi shunda aka? 4-chi pozitsiya euro pozitsiya Cobalt avtomat korobka ko'ringlar. Economizer 4-chi pakalina. Gaz, metan, bo'lmasa mashincha. 4 ta diska balon jemnikidan qo'yilgan ekan. Yumshoq balonlar bilan, archa balonlar bilan. Mashinaning salonini ko'ringlar. Shumkalar ham bo'lgan adashmasam. Magnitofonlar Alpine. Sizdan abagrev oldida. Polnimi? Polni shuma izolyatsiya. Chotki bo'lgan polni shumka. Metani bor, Ravon. Orqa kameralari bor. Polni shumka. Voy. 2018, ha? Polni shumka. 4-chi pozitsiya. Voy, 4 ta balon yangi, 4 ta GM diski. Polni shumka bo'lgan. Polni shumka. Metan gaz bor. Metan gaz bor. Beskansanes, nana begirev, rollar chiqib chiqadi. Hammasi bor. Fulli. Nech pul deyapsiz aka? 1800. 18, ha? 18. Kelishtirib berasizmi? Kelishamiz. Nech pul aka bittada aka nasib bo'lsa? 1300 bermadi aka, angrelik. 1300 ga bermadiz. 14 larga mo'ljal 1500 oxiri. 1500 oxiri deyapti. Naqd bo'lsa, sizga beramiz. Nasib bo'lsa. Xarajat yo'qmi aka mashinchada? Xarajat yo'q, tayyor. Tayyor. Telefon nomeringizni aytingmi o'zi? 90 292 8070 nomerga. 22 bog'lanasizlar, mashincha tayyor, metan, 4 ta balon, ishi yo'q. Qiziq bo'lsa aka bilan bog'lanasizlar. Nima savollaringiz bo'lsa, ha, ko'p to'g'ri deydi toshkentliklar. O'shanaqa. Akaga telefon qilib, boshlarini qotiraverasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Mayli aka. Ko'ringlar, mana yo'qsa, baraka qilinglar. Biz davom etamiz. 2021 mi aka shunda? 21-22 Cobalt avtomat korobka ko'rsatib o'tamiz Sergeli bozoridan. Mashincha benzinda 4 ta archa balonlar qo'yilgan. Salonni ko'rsatamiz. Salonlari ham zo'r, chixol poliklar qilingan. Magnitofonlar, tarpetka chixollar, hamma narsasi bor ekan. Benzinda ekan mashincha. Oynalari zo'r. Orqadan ko'rinishlari. Benzin ekan aka? Kraskasi? Aka? Toza kraska? Qayerda pitno bor? Orqa eshigida. Orqa eshigida pitno bor, ha? Boshqa narsasi yo'q, qirilgan birligi. Nech pul deyapsiz aka? 11.5 kami bor. 4 ta yangi balon qo'ydim. 4 ta yumshoq balon bor, mashinchada. Ishi yo'qmi? Yo'q. Xarajati yo'q, hech qanaqa. Nech pul qilib berasiz shunda? 11 laga bitib qoladimi aka realni naqd sanasa? Kelishib qolamiz ha shu pullarga. Bo'ldi akajon, telefon nomeringiz? 99 207 707 70 02 nomerga telefon qilib aka bilan gaplashasizlar. Agar nomer olish qimmat deyapti, gendaversam beraverasizmi? Bo'ladi. Gaplashamiz ha. Xo'p aka, telefon qilib mana gaplashasizlar Cobalt'cha sizlar uchun. Obunachilar Cobalt avtomobildan so'raganlarga 2015 yil Cobalt avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Ko'ringlar. Narxnomasi yo'qsa bo'lsasizlar. 4-chi pakalina metan gaz, yevro variant ekan. 4-chi pakalina metan Delco akkumulyator, 4 ta balonlari yaxshi. O'zining saka diskasida bitta eshikda kraska bor ekan. Mashinamiz 230000 yuribdi, 240000 daji. Pioneer mafonlar qo'yilgan. Holatlari yaxshi. Mashinchan ko'rinishi normal, tak shu kelib baraka qovuradigan joyi. Mana ko'ringlar, svejim mashina. Bitta eshikda kraska bor, qolgan joyida yo'q dedilar. Narxini 8800 so'rayaptilar. Kelishdilar. O'tib beriladi aloqaga chiqib.
kelishi orasida telefon nomerlarini aytib qo'yamiz. Telefon nomerlarini so'rab o'z aytamiz sizga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 392 52 55. 8800 deyapsan. Kelishtirib berasizmi aka? Hozirgina. O'tib beramiz hozirgina. Xarajat yo'q mashinada? Xudo xolasi yo'q. Bo'ldi aka, telefon qilib gaplashasizlar qolganini. Mashina haqida to'liq ma'lumot beringlar, yo'qsa kelishasizlar. Naqdmi faqat? Variant bormi? Naqdga. Tushunarli. Akalar, bunday hisoblab ko'rsam, mashina olib sotishdan ham deyarli foyda qolmayapti. Ya'ni qanaqa yangi mashina olib turib sotganlaringizni ham uzoq 10 million pul qolyapti. Ya'ni uni 5 oy, 6 oy kutganlaringizga arzimaydi. 10 million so'm o'sha bankka qo'yganlaringizni ham o'sha pulni sizlarga to'g'ri beradi. Ya'ni nima demoqchiman? Endi kim qanaqa tushunadi? Mani fikrim shu, ya'ni nomerda o'zi 3 million 900, 3 million 800, yangi mashina 1.46 million. Xo'sh, 1.50 millionga boryapti, 1.63 million bozorda savdo bo'lyapti. 13 million. Hozirgi kunda mana 7 oy, 6 oy kutganlaringizga menimcha ne stoit, yana bilmadim. Fikrlaringizni kommentga yozinglar. Akalar, biz Probek Cobalt mexanikani 12100 ga ko'rgan bo'lsam, biz Probek Cobalt avtomatini 13 ming dollarga, 13100 mana shu atroflarga bemalol naqd pulga olsangizlar bo'ladi. Endi savdolashmadim, savdolashsam balki 13 mingga ham shu atrofda bitib qoladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana bizning kanalimizni kuzatib boringlar, yangi narx-navolarni chiqarib boramiz. Obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turinglar.